Assalomu alaykum, assalomu alaykum, akalarimiz, ukalarimiz. Mana shu akamiz ana shu семечка uchun tog'ni yaqinlashtirib oling. Deganim ham 2 metrdan keyin tog', 2 kilometrdan keyin. Tog'dan tushib kelyapti, xullas, mana shu akamiz. Bo'ladi, bo'ladi. Aka, siz nima? Tolib. Tolibjon aka, bayramlaringiz bilan. Rahmat, o'zizda. O'zi общий ahvollar qanday? Kayfiyatlar? Нормально, нормально. Aka, 2026 nima niyat qiluvdingiz? Niyat- 2026 ga xullas aka niyat qilgan ekan, qani семечка chi ukamiz ko'rsam deb orzu qilgan ekanlar. Qo'lingizni ushlab qo'ydim-ku. Yashang. Tolib aka, siz uchun keldingiz. Biz ham siz uchun keldik. 150 kilometrda bosib keldik. Biz 250 kilometrda Surxondaryodan keldik. Surxondaryodanmi? Ha? Yo'q, серьезно. Серьезно? Surxondaryo. Yo'q, qayerda Surxondaryo? Qayerda? So'chi. Yolg'onni aytmang, aka, siz mana sharsabsan ekan, shuncha shuncha qilasiz. Shuncha po'chi emas. So'chidanmi? Surxondaryo So'chi. Aka, mana Surxondaryodan ham akalarimiz ko'radi, Sho'chidan emas, Sho'chi yo'qki Surxondaryoda. Nimaga yo'q? Sho'rchi bor. Nima farqi bor? So'chi deydi-da. Ko'radi mana bu Sho'chi kimni bu deydi. Surxondaryoda qaysi qishloq kasb qilib odam deydi. Topinglar buni deydi aka. Ha, sharsabzdanman deng akajon. Shuncha buncha qilyapsiz mana bu yoqqa.